Farog'atdan o'ylanib o'tirma kech, bolam, dunyo bir qadam, yetar manzil uzoqmas. O'lim yo'lak u dunyoga, lekin qabr tuzoqmas. Xoinlik libosida zarga belangandan ko'ra yirtiq chopon bilan mag'rur yashab o'tmoqlik afzal. Dunyoga to'ymagaysan, ko'zlar bu chuqur o'ra, bu ko'zlarni tuproq tortib to'ldirishgandir azal. Bilasanmi, hamrohim bo'lar otam aytgan so'zlari doim, yuragimga oriyat to'lar. Otalarimiz asra xudoyim, ular meros qilib topshirar qalbimizga g'urur orlarin. Bizda nomus lafzni oshirar, bizga berishar ular borlarin. Haqiqat deb kurashmayli, muhim emas yengishing, muhim mardlar qatorida haq deb otga minishing. Sotmagan sotsalar ham do'stlaring bersa-da pand, kamtarin bo'lgin, bolam, bo'lgin oriyatli tant. Otam aytgan nasihatlar mendan meros bo'lsa bas, kuchli bo'lgin so'zing, keskir bo'lsin qilich damidan. Savob qilgin, polvonim, bu yolg'on dunyo bir pas.